Assalomu alaykum. Surxon sport kanalining ashaddiy muxlislari, do'stlar, mana xabarlaringiz bor. Har bir rayondan kam ta'minlangan bolalarni 5 nafarini sunnat to'yini qilmoqchimiz. Mana xalqimiz bilan birikkan holda Sho'rchi tumanida mana shu 1 yoshda 1 yoshda ekan mana shu ukamizni hozir mana Mahalla opamiz ma'lumotlarni beradi. Shu to'yimizga shu ukamizni qo'shmoqchimiz. Opa, o'zingiz ma'lumotlarni bering, biz xudo xohlasa to'yimizga mana shu bolani ham qo'shib sunnat to'yini qilib bermoqchimiz. Assalomu alaykum, avvalambor. Bu o'g'limiz Nurmamat Muhammad Yusuf 1 yoshda, onasi Ashurova Kamola. Bu Ashurova Kamolani otasi yo'qolgan, bafotsini yo'qotgan bular. Lekin hozir xo'jayini uylanib ketganligi uchun mana bu bolasi 1 yoshli o'g'li bilan hozir onasinikida yashayapti. Qo'shilishga imkoni yo'q. Shuning uchun yordam bersalaringiz biz juda ham xursand bo'lamiz. Bu bolaning onasi turmushdan qaytib kelgan, to'g'rimi? Turmushdan qaytib kelgan. Otasi uylanib ketdi. Otasi uylanib ketgan bu bolaning. Ha, bu o'g'limizning otasi. Bu uyda hozir bu opaning ham turmush o'rtog'i yo'q, to'g'rimi? Turmush o'rtog'i yo'q. Hozir bu uyda yo'q. Erkak kishi yo'q, to'g'rimi? Baquvchisi yo'q, baquvchisi yo'q. Ayollar faqat, to'g'rimi? Bitta o'g'li bor, endi maktab o'quvchisi. Maktab o'quvchisi. Ha, xullas mana ko'rib turibsizlar. Do'stlar, mana uyda sharoit og'irligi uchun mana shu biz mana shu bolaning ismi nima? Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf ukamizni biz tanlab oldik. Ha, polvon, xudo xohlasa mana shu polvon yigit bo'lib kelajakda mana u Abdulla Tangriyev, Muhsin polvon, Zohid polvonlar deb kelajagi bir buyuk polvon bo'lsa biz juda xursand. Rahmat, xudo xohlasa mana shu bolani qo'shamiz sizlarga. Yana bir bor, assalomu alaykum. Surxon sport kanalining ashaddiy muxlislari, do'stlar. Mana xayriyamizga 70 nafar bolaga yana bitta ukamizni qo'shmoqchimiz. Mana shu ukamiz ahvollari sal og'ir yashar ekan. Mana xonadonlarda turibmiz, xudo xohlasa mana shu bolani ham shu 70 nafar bolaning safiga qo'shamiz. Sunnat to'ylarini o'tkazib, xudo xohlasa bir duolarni olamiz. Opa, marhamat, bir ma'lumotlarni bering bu ukamiz haqida. Assalomu alaykum. Bu o'g'limiz otasi Xolmomir Xolmat aka, onasi Begimqulova Jumagul opa. Mana bu oilasi mahallamizda kam ta'minlanganlar oilasi turadi, ro'yxatda turadi. Bu to'y bo'ladigan bolamiz ismi Sarvar. 2-sinfda o'qiydi. 2-sinfda? 2-sinfda o'qiydi. Endi qarangizlar, bir mana shu ehson qilayotgan aka-ukalarimizni xudo xohlasa bir duo qilingizlar, birlariga ming bersin. Mana shu xalqimiz bilan yig'ilgan holda Surxon sport xayriya jamg'armasi qilib biz har bir rayondan 5 nafar bolani yig'ib 70 ta bolalarga mana shu xalqimiz bilan mana Rossiyada yuribdi, Koreya, Amerika, chet ellarda yuribdi. Shu O'zbekistondan qancha aka-ukalarimiz o'rtalikda Surxon sport Telegram gruppamizda va YouTube kanalimizda ko'rib kelayotganlar pul tashlab mana shu 70 nafar bolani sunnat to'yini qilyapmiz. Mana shu aka-ukalarimizga bitta duo berib qo'ying. Mana shu ehson qilayotganlarning Allohim topganlariga umriga Alloh baraka bersin. Ularga kuch quvvat bersin va safarda yurganlarning safarlarini bexatar qilib Alloh umriga rizqi Alloh baraka bersin. Xayriya qilayotgan ekan ularning hammasiga rahmat, sog'lik, salomatlik bo'lsin. Rahmat sizga ham. Xudo xohlasa mana shu bola ham bir kelajagi buyuk, O'zbekistonimizga bir manfaat tegadigan bir sportchi bo'lsa, O'zbekistonimiz bayrog'ini tepaga ko'taradigan yigit bo'lsin. Rahmat. Mana ehsonlaringiz mana shunday shunaqangi bir yosh go'daklarga ketyapti. Rahmat aka sizga. Xudo xohlasa aniq kunini aytamiz, 2-iyul kuni Qumqo'rg'onga bo'ladi. Olib borasiz xudo xohlasa. Rahmat sizlarga e'tiborlaringiz uchun. Xo'p.